Alo. Qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshi. Kelmaysanmi? Mana-mana kelib qoldim. Xo'p, tezroq kela qol. Xo'p bo'ladi. Qaysi birda? Qorasini ko'rsating. O'ta qol. Qaysini olasiz? Buni xotirasi qancha? Mana bular 128 xotirali bo'ladi. Menga kattarog'i kerak. Mayli. Qani, olib kechi. Issig'ida yeb oling. Qorningiz ham ochib qolgandir. O'z qo'llarim bilan pishirdim. Yo'q, e? Ochilmayapti. Non qani? Voy, esimdan chiqibdi. Mayli, hech qisi yo'q. Bo'laveradi. Ishqdan kuygan bu yuraklar para para bo'lib ketadi. Sevgi yolg'on, rostdek mana so'zlaringa aldanibman. Xayolimni olgan o'sha so'zlaringa aldanibman. Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bedavo, dardlaringga yo'liqdim bedavo. Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bedavo, dardlaringga yo'liqdim bedavo. Bevafo. Xiyonating ko'rsam hamki xayolimdan ketmayapsan. Chidaymanda endi chora izlamoqdan foyda bormi? Aytgin o'zing kim aybdor? Undan ortiq azob bormi? Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bedavo, dardlaringga yo'liqdim bedavo. Bevafo, qaytma endi sen ortingga. Bevafo, mensiz yetgin o'z baxtingga. Bedavo, dardlaringga yo'liqdim bedavo. Bevafo. Qizlar bilan yurishga uyalmaysizmi? Bolada nima gunoh? Bo'ldi, bo'ldi. Guli, uyaling bunaqa ish qilishdan. Sen noto'g'ri tushunma. Shunaqami? Bolam yig'lashingga arzimaydi. Hozir tushuntirib beraman. Guli, to'xta, tushuntirib. Guli. Nafsingizni deb, inson tuyg'ularini o'yin qilmang. Zero, har bir qilmishning o'z javobi bor. Qalb yarasi esa bitmas yaradir.